İşini sukut saklab bacar. Neticesi şovkun bursun. O'zingni xuddi kemang cho'kayotgandek ko'rsat. Shunda seni hamma kalamushlar tark etadi. Haqiqiy kuch shijoatda emas, xotirjamlikdadir. Jasur bo'lish yaxshi, lekin sokin bo'lish yaxshiroq. Agar maqsadingiz sizni qo'rqitmasa, demak u sarflangan vaqtingizga arzimaydi. Ayollar va avtobuslarni ortidan quvma. Biroz kutsang, keyingisi keladi. Sog'lom tilamchi kasal qiroldan ko'ra baxtliroqdir. Yozning bir kunini yo'qotish, qishning 10 kunini yo'qotish demakdir. Oldinga qaramasdan biror qadam tashlama. Ortga qaramasdan biror so'z so'zlama. Yashashni bilmaydigan odam doim o'tmish haqida gapiradi. Insonning aqli qancha kalta bo'lsa, tili shunchalik uzun bo'ladi. Yolg'on gapirayotgan bo'lsang, gapingni qisqa qil. Yakuniga yetgan do'stlik hech qachon haqiqiy bo'lmagan. Ikki toifadagi inson bilan bahslashish foydasiz. Ayol kishi va mast kishi. Haq yoki nohaqliging ular uchun ahamiyatsiz. Yuz yil qo'y bo'lib yashashdan ko'ra bir kun sher bo'lib yashagan afzaldir. Ayolning maslahatini eshit va teskarisini qil. Sabrli bo'l va butun dunyo seniki bo'ladi. Yo'qotadigan narsasi yo'q insonga ishonib bo'lmaydi. Sevib qolgan bo'ri yirtqich bo'la olmaydi. Xiyonatkor ayolning belgilari. Har doim erini behurmat qiladi. Uni begonalar oldida yomonlaydi va o'zini ko'z-ko'z qilishni yoqtiradi. So'qirlar olamida g'ilay ham podshohdir. Muammo senga yaqinlashmaguncha sen ham muammoga yaqinlashma. Gullagan har narsa kun kelib so'nishga mahkum. Bugun hech kim bajarishni istamagan ishni bajar va ertaga hech kim yashay olmagan hayotda yashaysan.